Odamlar ko'rsatuvining galdagi soni Xonqa tuman davlat arxividan tayyorlandi. Arxivlar jamiyatimizning ajralmas tarkibiy bir qismi bo'lib, ularda davlat ahamiyatiga ega amaliy, ilmiy, tarixiy, qimmatli hujjatlar, kino, ovozli hujjatlar saqlanadi. Hujjatlarni jamlash, ularning saqlanishini ta'minlash, foydalanishni tashkil qilish arxiv sohasining eng muhim shartlaridandir. Arxivshunoslar esa ulkan tariximizni kelajak avlodga o'zgarishlarsiz to'liq yetkazilishida o'tmish va kelajak o'rtasidagi buyuk ko'prikdir.